Demak, qisqacha qoidalar tushuntirib o'tildi. Asosiy jang esa boshlanish arafasida. Ha do'stlar, ushbu qarama-qarshilik 80 kilogramm vazn toifasida bo'lib o'tadi. Bilasiz, Xotambek Boynazarov yarim o'rta vazn toifasi 77,1 kilogrammda faoliyat olib boradi. Har ikkisi g'alabali seriyaga ega, mag'lubiyat yo'q. Birinchi raund boshlandi. Aytib o'tilganidek, Xotam Boynazarovning bazasi belbog'li kurash va buni MMAda ajoyib tarzda qo'llayotgan vakillarimizdan biri sanaladi. Albatta, Xotambek Boynazarov ayni damda O'zbekiston MMA vakillari ichida eng uzun g'alabali seriyaga ega jangchilar qatoriga kiradi. 12 g'alabali seriya bu ancha muncha gap degani, chunki UFCga yaqin turgan jangchilarimizdan biri. Ha, YA Warriors chempioni. Chempioni. Magomed Habib Ramazanov esa u hozir Yaxshi. chap qo'l zarbasi yaxshi. Chap qo'l, aniq. 5 g'alabali seriya qayd etgan Magomed Habib barcha g'alabalari muddatidan avval, to'rtta g'alabasi birinchi raundning o'zidayoq, umuman hakamlar qarorigacha jang qilmagan bu jangchi. Demak, bugun test yoki testdan o'tishi mumkin yoki Mana o'zining belbog'li kurashini ko'rsatib qo'ydi mana do'stlar. Demak, birinchi urinishdayoq takedown amalga oshyapti. Ha do'stlar. Mana bunday vaziyatda ajoyib foydalanadi Xotam Boynazarov. Panjarani ushlamaslikni aytdi referi. Nazoratni amalga oshirishga harakat qilyapti Xotambek. Biroz qiyin bo'lyapti albatta. Yana bir takedownga harakat qilib ko'radi. Chiqib ketdi albatta Ramazonov. Xotambek Boynazarov Hamza Chimayevning sparring partnyor hisoblanadi. Buni ham eslatib o'tamiz. Kerakli o'sha mashg'ulot yig'inlariga aynan Xotambekni Hamza Chimayev taklif etadi. Oh, ehtiyot bo'lish kerak. Yaxshi. Navbatdagi takedown amalga oshish arafasida bo'ynini berib qo'ymaslik kerak. Gilyotinaga o'tib ketish arafasida yo'q. O'xshamaydi bu yerda gilyotina. Xotambek hammasini to'g'ri qildi. Yon tomondan nazoratni amalga oshirishadi. Backmountga o'tib ketyapti. Boynazarov. Qulatyapti raqibni. Boynazarov, lekin ushlab turish oson bo'lmayapti. Shunda shuncha chandiqni ko'ryapmiz Magomed Habibning tanasida. Juda kuchli tizza zarbalari. O'sha YA Warriors chempionlik kamari uchun jangda ozarbayjonlik Tohir Abdullayev bilan ham jang xuddi shu ssenariy ostida kechgan edi do'stlar. Xotam Boynazarovning birinchi murabbiyi Azizbek Mirkomilov hisoblanadi. Hozirda Nurullo Mirzayev qo'l ostida mashg'ulotlar olib boradi. Shuningdek, PK MMA Fit zalida Husan Majlimov qo'l ostida ham tayyorgarlik olib boradi do'stlar. Klinch holatida tizza zarbalarini yo'llayapti Xotambek. Astoydil harakat qilyapti chiqib ketishga. Ramazonov yaxshi nazoratni amalga oshiryapti Boynazarov. Umuman olganda Boynazarovlar polvonlar hozir sulolasi sanaladi. Backmount qiyin holatga tushiryapti raqibini Xotambek. Zarbalar kerak, mana shunday zarbalar. Bo'g'ishning imkoni bo'lmayaptimi? Zarbalar yo'llayverish kerak. Ha do'stlar, ha! Davom etmoqda ketma-ket zarbalar bilan Boynazarov. So'nggi 10 soniya, biroz vaqt yetmayapti-da. Referi ham o'zi aktivlik so'radi raqibdan, bo'lmasa jangni to'xtataman dedi. Va shu tariqa birinchi raund o'z poyoniga yetyapti. Ustunlik Xotam Boynazarov tarafida. Og'ir jang bo'lyapti dog'istonlik jangchi uchun. Takroriy lavhalar namoyish etishadi. Boshida zarbalar ham o'tdi yetarlicha. Ha, Xotam Boynazarovni ushbu jangga tayyorgarlik ko'rish jarayonida bir qator belbog'li kurash vakillari ham yaqindan yordam berdi. Jumladan, o'sha jahon chempioni Husniddin Ro'ziyev, Azam polvon, Muhammad polvon, Doniyor polvon, xullas polvonlar. Asilbek Muhammadjonov, Asrorbek Anvarjonov, ba'zilar qolib ketgan bo'lsa, aybga buyurmaysiz. Demak, ikkinchi raund. Ikkinchi raund boshlanmoqda, do'stlar. Eslatib o'taman, bu jang asosiy jang bo'lgani uchun 5 raund bo'lib o'tadi. Va aftidan 5 raundgacha cho'ziladimi degan savol ham uyg'onib qoldi birinchi raundni ko'rib. Ertaroq tugay qolsin, albatta. Xotambek Boynazarov g'alabani ertaroq nishonlasin deb umid qilamiz. Ha, yuqoridagi fikrimni tugallab qolaman. Boynazarovlar polvonlar sulolasi sanaladi. Ukasi Odilbek Boynazarov Takedown. Ko'pkari, ya'ni uloqchi, otasi ham Ne'mat polvon, yanglishmasam agar, mana shunday polvonlar sulolasidan. Va ikkinchi raundda ham jang parterga ko'chyapti. Ustunlik hamyurtimiz tarafida. Zarbalar bilan davom ettiryapti Xotambek Boynazarov ushbu holatda. Ajoyib. Back mount. Mana endi vaqt ko'proq. Mana endi Hali to'liq o'ta olmadi oyog'i. Ah, o'tkaza olmadi. Ramazanov tutib qoldi. Yaxshi. Kerak mana shunday hammerfistlar. Yo'q, bermaydi, bermaydi. Ha. Zarbalar. Hozir pozitsiyani yaxshilashga harakat Kimurami? qilyapti. Xotambek va Kimuraga Kimuraga o'tib ketyapti. olmoqda va jang o'z poyoniga yetyapti, do'stlar. Ajoyib g'alaba. Xotambek Boynazarov muddatidan oldin Kimura bilan jangni o'z yakuniga yetkazyapti. Do'stlar, albatta ushbu ajoyib g'alaba bilan tabriklaymiz barchani. Eng qizig'i, raqib taslim bo'lish belgisini bermagan ekan va norozi bo'ldi referidan hozir jangni to'xtatgani uchun. Referi esa menimcha qulog'iga "Men seni sog'lig'ingni o'yladim" deb qo'ygan bo'lsa ajab emas. Ha, do'stlar, mana takroriy lavha. Kuzatamiz. Qani? Mana Kimuraga o'tib ketayotgan bir palla. Kimura. Va mana baqirgan ekan. Baqirgan, lekin mana norozilik bildirgan, hozir ko'rasiz. Taslim bo'lmagani uchun, aynan taslim bo'lish belgisini bermagani uchun. Norozi ekanligini aytgan edi. Lekin o'zi baqirish ham mumkin emas o'zi aslida. Referi istalgan vaqtda jangni to'xtatishi mumkin. Nima bo'lganda ham 13-g'alabali seriya va 13-chisi. Yana bir mag'lubiyatsiz jangchi ustidan bo'ldi. Bu albatta oddiy g'alabadan ko'ra 1000 chandon yaxshiroq. Ha do'stlar, Mangu ligasining ilk turniri mana shunday yuqori notada yakunlanyapti do'stlar. Markaziy jang, Xotam Boynazarov, g'alabali seriya davom etadi. Navbatdagi jangi esa albatta okean ortida, Amerika Qo'shma Shtatlarida UFC'da bo'lishini istardik. Bunga u juda ham yaqin. Mana Nurullo Mirzayev, Feruz Usmonov. Markaziy jang g'olibi. Победитель главного боя вечера. O'zbekiston Andijon, Xotanbek Boynazarov. Rasmiy e'lonni ham eshitib oldik. Xotanbek Boynazarov asosiy jang g'olibi. Mana raqib Murad.